Ma'lumotlarga qaraganda, velosiped haydash yurak xastaligi va saraton xavfini kamaytiradi. Shuningdek, o'pka rivojlanishiga yordam beradi. Bu esa nafas olishni osonlashtiradi. Qolaversa, transportning bu turi psixologik holatni yaxshilaydi. Eng asosiysi, ortiqcha vazndan xalos bo'lishga yordam beradi. Shu maqsadda mamlakatimizda velosiped haydashga, xususan velosportga alohida e'tibor berilyapti. Ko'plab marafonlar tashkil etilib, ularga yosh va qari birdek jalb etilmoqda. Poytaxtda ana shunday musobaqalardan biri o'tkazildi. Navbatdagi velomarafon yoshlar oyligi doirasida Yakkasaroy tuman hokimligi va Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi hamkorligida tashkil etildi. Unda 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lganlar jam bo'ldi. Mazkur musobaqaga Yakkasaroy tuman hokimligi binosidan start berildi. Ishtirokchilar g'oliblik uchun juda qizg'in bahs yuritishdi. Ularning ko'pchiligi finish chizig'iga yetib kelgunga qadar holdan toyib qolishdi. O'z kuchini to'g'ri taqsimlab, texnikasini namoyish etganlar esa shoh supaga ko'tarilishdi. Jajji ishtirokchilarimizdan birinchi o'rinni Narziqulov Fayzullohga topshiramiz. Ko'rib turganingizdek, professional jamoalar ham ishtirokchilar ham ishtirok etishdi. Velomarafonda zafar quchganlarga qimmatbaho sovg'alar topshirildi. Shundan so'ng g'oliblar taassurotlari bilan o'rtoqlashishdi. Bu velosiped ko'p joylarga borish mumkin, aylanib kelish mumkin. Birinchi o'rin olib, narsalik olish mumkin. Shuning uchun qiziq qiynaldim, birinchi o'chirdi, qiynaldim, ko'ptalik yo'limni to'sib qo'ydi, keyin 10 so'm bo'lib ketdi, hamma ketib qoldi, keyin men bosdim. Orqalardan keyin yondan o'tib, keyin birinchi o'rin oldim. Men 30 yildan beri velomusobaqalarda faol qatnashaman, chunki bu birinchi o'rinda sog'liq uchun foydali. Musobaqada g'oliblikni qo'lga kiritdim. To'g'risi, ko'plab yoshlarni ko'rib xursand bo'ldim. Ularning velosportga qiziqishlari ortgani yaxshi albatta. Qatnashchilarning aksari ushbu velomarafondan mamnun ekanligini bildirib, bunday musobaqalarni tez-tez o'tkazishni taklif etishdi. Umuman olganda, velosipedlardan ommaviy foydalanish atmosferaga chiqadigan karbonat angidrid chiqindilarini kamaytiradi. Masalan, niderlandiyaliklar velosipedda kuniga o'rtacha 2.6 km harakatlanadi. Agar mazkur odat butun dunyo bo'ylab tatbiq qilinsa, atmosferaga yillik karbonat dioksidi ajralmasi 686 million tonnaga pasayishi mumkin.